Astag'firulloh, shunday pasport kontrolga очередь ga kelsam, hammasi xitoylik turibdi. Mana bu ikkala yangi ham xitoylik. Mana ikkalasi ham xitoylik. Пачка lab ye, mana u ham xitoylik. Mana ular ham. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? China. China. China, China. Nimanidir China. Nima bor sizlarga bu yerda? Nima bor? Bir biznesmen bo'lmasa bular, bir oddiy рабочий. Nimaga kelyapsizlar? Nima bor O'zbekistonda? Qarang, basharasidan buni maqsadini bilib bo'lmayapti bori. Nimaga kelyapsizlar sizlar? O'zimizda kam ish joyi yo'q, hech narsa yo'q. Bo'ldi, qaytinglar. Toshkent, Pekin. Ha, Bejing. Bejing. Yo'q bu yerda hech narsa sizlarga. Bularni kelayotgani alam qiladi, mayli. Onangni ham bir yilda ichida 300 ta o'zbekistonlik ayol xitoylik yerga tegibdi. Astag'firulloh, tavba qildim. Ha, to'xta, rasmni qo'y, bu yerda xalqaro muammo bo'lyapti. Nima bor, to'xta, kal. Bularni o'zi davlati homiylik qilib, nimalardir qilib berib, mana shu, короче, qanaqadir katta bir anaqa bularda bir programmasi bor ekanda. Короче, bu fojia bu menimcha. Bu fojiani boshlanishi, ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yurtimizni berib qo'yamiz o'zimiz bilmagan holda.